o'zbekistonda paxta terimini mexanizatsiyalashtirish uchun eng kamida o'n to'rt o'n besh mingta paxta terish mashinasi talab qilinadi shu kunda paxta terish mashinalaridan eng ko'p foydalanilayotgan hudud sirdaryo viloyatidir ayni paytda qator tumanlarda bitta ham paxta kombayni yo'q toshkent traktor zavodi konstruktorlik byurosi boshlig'i ozodlikka bergan suhbatida paxta terish mashinasozligi sohasiga keyingi paytlarda katta e'tibor qaratilayotganini aytdi tafsilotlar bilan sarvar usmon senatning yalpi majlisida qilgan chiqishi chog'ida o'z o'zagrotex sanoat holding rahbari nodir otajonov sirdaryo viloyatida hozirda besh yuzta paxta terish mashinasi harakat qilayotgani ikki ming o'n sakkizinchi yildan ushbu hududda paxta terishni mexanizatsiyalashtirish sakson foizga yetishini ma'lum qildi shunga o'xshash ma'lumotni sirdaryo viloyat hokimligi rasmiy sayti ham kuni kecha e'lon qilgan edi lekin nodir otajonov mamlakat bo'ylab qancha paxta terish mashinasi borligi to'g'risida gapirgani ma'lum emas surxondaryo viloyat sherobod tumanida paxta yetishtiruvchi ikki fermerning ozodlikka aytishicha ular tumanda paxta terish mashinasidan keyingi yillarda foydalanilganini eslay olmaydi bundan besh olti yil oldin paxta zavodiga beshta yangi mashina keltirib qo'yishganini ko'rganman lekin keyin ko'rinmay qolgan ular boshqa joyga olib ketgan bo'lsalar kerak dedi fermerlardan biri buxoro viloyat g'ijduvon tumanilik paxtakor fermer ham paxta terish mashinasi yo'q bo'lib ketganiga bir necha yillar bo'lib ketganini aytdi xuddi shunday gapni farg'ona viloyat furqat tumanilik fermer ochil begmatov ham aytdi tumanda bitta ham paxta terish mashinasi yo'q dedi bu yil yetmish gektar maydonda paxta yetishtirgan fermer men bilamanki siz yetmish gektar yerga paxta ekkansiz bu yil aha shuncha maydonni qanchasini mashina bilan teryapsiz bu yil yo'q men mashina bilan terganim yo'q mashinangiz yo'qmi yoki qo'lda termoqchimisiz umuman hozir mashinam yo'q mashinani ijaraga olish mumkinmi furqat tumanida furqat tumanida umuman men bundan bexabarman bizda yo'q bunaqa mashina yo'q hozir tuman bo'yicha paxta terish mashinalari yo'qmi yo'q yo'q buni aniq bilasizmi yoki shundoq deb o'ylaysizmi yo'q aniq bilaman nima uchun yo'q paxta terish mashinalari yoki o'zi umuman bo'lmaganmi yo ilgari yo'q sovet davrida juda ko'p bo'lgan hozir umuman yo'q nima bilan izohlaysiz paxta terish mashinasi yo'qligini endi menda yo'qku bizda yo'q bo'lganika yo'q deymanda senatning yalpi majlisida qilgan chiqishi chog'ida bosh vazir o'rinbosari o'z agrotex sanoat holding boshqaruvi raisi nodir otajonov yil oxiriga qadar qishloq xo'jaligi mashinasozligi sohasida yuz million dollarlik loyihalar amalga oshirilishini ma'lum qilgan bir qator zavod va korxonalar modernizatsiya qilinadi kelgusi yildan boshlab paxta termini mexanizatsiyalashtirish uchun uch üç mingta paxta terish mashinasini ishlab chiqarishni rejalashtirganmiz va bu yo'nalishdagi ishlar qariyb boshlandi degan nodir otajonov uning qo'shimcha qilishicha ishlab chiqarish rejalashtirilayotgan uch ming texnikaning olti yuztasini eksport qilish qolgan qismini birinchi navbatda sirdaryo toshkent va jizzax viloyatlariga yo'naltirish kutilmoqda